Ha. Ha, sen мулатка, sen милашка. Voy, мужик deb yozilgan. Ya qo'ydi qo'ltig'iga yig'ishtiray sochingni. Tushunmadim. Amaki, o'rtog'imga tashlamang. Hamma tana a'zoyim jilola olmayman, lekin o'rtog'imga ishonch yo'q. O'rtog'im qoqib tashlaydi. Ya kuchanmay gapir, yemir o'yinchi yulib qoladi. Bolam, undan ko'ra uyga kir, ota-onani duosini ol, oyoqlarini uqala. Nosbonmi? Gapni bo'ldi-da mana hozir. Buyini Amerikan massisi bilan uraman. Amaki, biz ham ibratli video olib turamiz. Qanaqa? Do'stning xiyonati. Ko'rsatishchi? Yur. Hozir to'nga qamab uraman senlar. Men seni ko'ryapman. Bang.